Azizlar, yana bir xonadonimizda ЖК Ko'xotada joylashgan 2 xonali kvartiramiz, 44 kvadrat. Kirishimiz bilan bu yoqda прихожий si, o'ng qo'lda санузел i joylashgan. Shunaqangi chiroyli tarzda qilingan. Bu yoqda встроенный mebellar qilib qo'yilgan chiroyli ko'rinishda. Mana bu yoqda xohlagan narsangizni taxlab qo'ysangiz bo'ladi. Bu yoqda mana zali chiroyli tarzda qilingan. Shinamgina kvartiramizni встроенный mebellariga ham bitta baho berib qo'yasiz. Mana bu yoq tarafda спальня si joylashgan. Bu yosh oila uchun juda yaxshi uy, juda chiroyli qilingan. Bazis застройщик tomonidan qurib bitkazilgan. Qozog'istonlik juda mashhur kompaniya, bilganlar biladi. Mana bu yoqda gazlari bor. Mana bu yoqda kir mashinalarni qo'yib ketishgan. Bu yoqda mana холодильник lari turibdi. Xo'p, mana kvartiramiz 44 kvadratdan iborat. 5-etajda joylashgan 2 xonali kvartiramizni sotilyapti, xudo xolisa. Past nomer qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Narxi 112 ming. Kelsanglar, ozgina o'tib ustida o'tib beradigan joyi bor, xudo xolisa. Manzillar Toshkent. Sizlar xizmatinglarni qilishdan charchamaydi. Bizga obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolisa, zo'r zo'r kvartiralarni chiqarib borishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oh, bunchalar chiroylisan, mani jonim sanamjon. Oh, bunchalar alamlisan, mani jonim sanamjon. Soyangday ergashib yursam har zamon, ko'yingda bo'lsamu giryonu nolon. Sen esa mag'rursan, qayg'u begona, men esa hajringda xasta devona. Oh, bunchalar chiroylisan, mani jonim sanamjon. Oh, bunchalar alamlisan, mani jonim sanamjon. Oh, bunchalar chiroylisan, mani jonim sanamjon. Oh, bunchalar alamlisan, mani jonim sanamjon. Oh, bunchalar chiroylisan, mani jonim sanamjon. Oh, bunchalar alamlisan, mani jonim sanamjon. Oh, bunchalar chiroylisan, mani jonim sanamjon. Oh, bunchalar alamlisan, mani jonim sanamjon. Sening isming yetaklasin qo'llarimdan, sening vasling sari yetaklasin jonim. Faqat bir bor ko'ray diydoringni sog'ingan men bir g'aribni, tashlab ketma. Kerak bo'lsa, ol yuragimni, jonimni ol, sensiz hayot kerakmas. Kulib turgan yuzingni yana bir bora ko'rsam, armonim qolmas, sensiz bahorim bo'lmas. Zamonaviy.com, zamonaviy.com, zamonaviy.com.